Lokal tarmoq deb nomlanuvchi video mashg'ulotimizni boshlaymiz. Biz mana shu lokal tarmoq to'g'risida suhbatlashamiz. Lokal tarmoq qanday qurilgan? U nima uchun kerak? Lokal tarmoqning qanday asosiy bloklari va komponentlari mavjudligi to'g'risida bilimlarga ega bo'lamiz. Shu bilan birga tarmoq uchun muhim bo'lgan administratsiya ishlari, tarmoqni sozlash, lokal tarmoqda qanday xizmat ko'rsatishni namoyish etamiz. Dastlab, lokal tarmoq nima uchun degan savolga javob beramiz. Ekrandagi birinchi sxemaga e'tibor berishingizni so'raymiz. Bu yerda kompyuterlar, ya'ni lokal tarmoqning asosiy bloklari tasvirlangan. Bu kompyuterlar kommutator qurilmasi yordamida o'zaro bog'langan. Bu lokal tarmoqda bir yoki bir nechta har tomonlama kuchli bo'lgan kompyuterlar xizmat qiladi. Bu kompyuterlar serverlar deb ataladi. Bugungi kunda har bir tashkilotning o'z lokal tarmog'i mavjud. Bu kompyuterlar o'zaro bog'langan bo'lib, qandaydir operatsiyalarni, funksiyalarni bajaradi. Lokal tarmoqdagi har bir kompyuter alohida shaxs o'tiradi. U dasturni ishga tushiradi va boshqalari ham lokal tarmoqqa ulangan bo'lib, ular ham aniq biror dasturda ishlaydi. Qandaydir ishlarni amalga oshirishadi. Shuningdek, ular aniq biror bir tarmoq dasturi bilan birga ishlaydi. Misol uchun, tarmoqda ishlashga moslashtirilgan Adinet buxgalteriya dasturi bo'lishi mumkin. Tarmoqdagi har bir foydalanuvchi bu dasturga kirishi va unda ishlashi mumkin. Shunday qilib, katta ko'lamdagi ishlarni katta masshtabdagi shaxslar amalga oshira oladi. Agar tashkilotda lokal tarmoq mavjud bo'lsa, qandaydir mahsulot ustida jamoaviy bo'lib ishlashi mumkin. Lokal tarmoq to'g'risidagi fikrlarni ko'plab davom ettirish mumkin. Shuningdek, global tarmoq ham bo'lib, u internet deyiladi. Siz u to'g'risida ko'p eshitgansiz. Bugun esa aynan lokal tarmoq to'g'risida suhbatlashamiz. Chunki siz lokal tarmoqda ishlashingiz, keyinchalik uni sozlashingiz mumkin bo'ladi. Lokal tarmoq katta bo'lmagan tarmoq bo'lib, qandaydir tashkilotlarda yoki bir nechta uylarni qamrab olgan tarmoq bo'lishi mumkin. Undan tashqari, lokal tarmoq yordamida hududiy tarmoqlar ham o'zaro bog'lanishi mumkin. Davom ettiramiz. Lokal tarmoq hosil qilish uchun har bir kompyuterda kommutatorga ulanishi, ya'ni lokal tarmoqni amalga oshirish uchun tarmoq kartasi zarur bo'ladi. Barcha personal kompyuterlarning ona platasida tarmoq kontrolleri mavjud. Bu tarmoq kontroller yordamida kompyuterni lokal tarmoqqa ulash amalga oshiriladi. Agar ona platada tarmoq kontrolleri, ya'ni tarmoq kartasi mavjud bo'lmasa, alohida tarmoq kartasini olib qo'yishga to'g'ri keladi. Mana shu radiomlar yordamida tarmoq karta o'rnatiladi. Ishni davom ettiramiz. Tarmoq uchun ushbu sxemaga e'tiborni qaratamiz. Bizda mana shu kompyuter mavjud. U tarmoq ishchi stansiya bo'lib turibdi. Kompyuter maxsus tarmoq rozetkasiga ulanadi. Tarmoq rozetkasida RJ45 ga mos uya mavjud. Shuningdek, kabel uchlari uchun patchcord konnektori zarur bo'ladi. Patchcord yordamida kompyuter va tarmoq rozetkasiga ulanadi. Shunda foydalanuvchining kompyuteri lokal tarmoqqa ulanadi. Tarmoq rozetkasidagi kabel, ya'ni kanal kabel devor bo'ylab maxsus touch panelga borib ulanadi. Tarmoq rozetkasidagi kabel, ya'ni kanal kabel devor bo'ylab maxsus touch panelga borib ulanadi. Touch panel server stoykasiga mahkamlanadi. Mana shu yerdan kommutatsiyalanadi. Touch panelga tarmoq kabellari qanday ulanishi to'g'risida maxsus videolar tayyorlangan. Keyin esa patch paneldan maxsus patch cord kabel orqali kommutatorga ulanadi. Shunda tarmoq rozetkasi orqali foydalanuvchining kompyuteri kommutatorga ulanadi. Shunday qilib maxsus kanal kabellar simlar yordamida kompyuter tarmoqqa ulanadi. Oxirida kompyuter serverga ulanadi. Shundan so'ng server tarmoqdagi kompyuterlar aloqasiga ega bo'ladi. Lokal tarmoqdagi har bir kompyuter, ular ko'plab bo'lishi mumkin,
barchasi o'zaro aloqa almasha oladi. Mana shu sxemada ko'rsatilgandek, bu kompyuter mana shu kompyuterga, bu kompyuter boshqasiga va hokazo tartibda ulanadi. Bularning barchasi kommutator va tarmoq liniyalari orqali bog'lanadi va o'zaro aloqaga ega bo'ladilar. Biz barcha texnik jihozlarni o'rnatib, kabellarni ulab bo'lganimizdan so'ng lokal tarmoqni sozlashga o'tishimiz mumkin. Hozir biz sozlashda qanday parametr mavjudligini ko'rib chiqamiz. Aynan mana shu tarmoq parametri yordamida kompyuterni lokal tarmoqqa ulash amalga oshiriladi. Mana shu oynani ochish uchun quyidagi ishlarni bajaramiz. Buning uchun pult setov podключение kiramiz va u yerdan podключение по локальной сети bo'limiga kiramiz. Svoystvaga kirish uchun sichqon o'yin tugmasini bosamiz va svoystvaga kiramiz. Natijada tarmoq karta parametrlarini sozlash oynasi paydo bo'ladi. Bu yerda tarmoq kartasi namoyish etiladi. Ro'yxatdan protokol TCP/IP bo'limini tanlaymiz. Tarmoq kartani lokal tarmoqqa ulash oynasiga kiramiz. Lokal tarmoqqa kirish va ulanish uchun maxsus protokol internet TCP/IP protokoli yordamida amalga oshiriladi. Sozlovga qaytamiz va ko'rib chiqamiz. Bu yerda birinchi parametr bu IP adres. IP adres nima uchun zarur? IP adres lokal tarmoqdagi kompyuterning yoki qurilmaning unikal adresi hisoblanadi. Agar bu tashkilotning lokal tarmog'i bo'lsa, undagi har bir kompyuter unikal holatdagi ichki IP adresiga ega bo'ladi. Tarmoqdagi har bir kompyuter o'zining unikal adresiga ega bo'lib, u yagona bo'ladi. Agar lokal tarmoqdagi ikkita kompyuterga aynan bir xil IP adres berishga harakat qilsangiz, Windows qayta ishga tushganda o'zaro ustma tushuvchi IP adres mavjudligi to'g'risidagi xabar paydo bo'ladi. Demak, adres tushunarli. Adres o'zida nimani namoyish etadi? Adres o'zida 4 blokdan iborat raqamlarni ifoda etadi. Bu ifodadagi har bir blok 0 dan 255 gacha intervalda o'zgarishi mumkin. Tarmoq kartaning keyingi parametri maska podseti. Maska podseti shunday maxsus maskaki, u lokal tarmoq dagi qaysi uzelning qaysi qismi ekanligini aniqlab beradi. Maska podseti shunday maxsus maskaki, u lokal tarmoq tarmoqdagi qaysi uzelning qismi ekanligini aniqlab beradi. Agar tushunarli bo'lmagan bo'lsa, misol yordamida tushuntiramiz. Bizning misolimizdagi kabi mana shu IP adres, maska podseti esa 255 255 255 0 bo'lsa, bizning kompyuterimiz 192.168.100 0 adresli podsetda, ya'ni tarmoq ostiga tegishli ekanligini bildiradi. Bu tarmoqda oxirgi blokdagi mana shu 0 qiymat o'zgarishi mumkin. Demak, shu tarmoqda 255 ta kompyuter bo'lishi mumkin ekan. Ya'ni 1 dan 255 gacha o'zgaradi va ular shu tarmoq ostiga joylashgan bo'ladi. Davom ettiramiz. Keyingi parametr asnovniy shluz deyiladi. Asnovniy shluz ma'lumotlarni bir tipdan boshqasiga fizik kanal orqali o'tkazayotganda boshqa tip protokolga o'zgartirish uchun yaratilgan. Misol uchun, kompyuter internetga bog'lanayotganingizda siz shluzni qo'llaysiz. Menimcha biroz tushunarli bo'ldi. Biz qachonki kompyuterni lokal tarmoqqa ulayotganimizda modemni ishlatsak va unda RJ45 tarmoq interfeysi bo'lsa, shunda aynan asnovniy shluz qanday ahamiyatga ega ekanligini tushunib olamiz. Internetdagi barcha oqimlarni boshqarish aynan shu shluz orqali amalga oshiriladi. Shluzni chiqish koridoriga o'xshatish mumkin. Aynan shu shluz sabab kompyuter internetga do'st tutib oladi. Oxirgi ikkita parametr muhim parametrlardan bo'lib, ular DNS'lardir. DNS server bu shunday bazaki, TCP/IP tarmog'idagi kompyuter nomlarini, uzel nomlarini IP adreslariga aylantirish uchun xizmat qiladi. Ya'ni tarmoqdagi har bir kompyuter qandaydir nomga ega. Shu bilan birga, har bir kompyuter IP adresiga DNS tizimi barqaror ishlaydi
Misal üçün siz biror kompyuter nomini kirsangiz, bu açılışı kerak. Sizga mana shu kabi raqamlarni eslab qolish shart emas. Aynan. Shuning uchun DNS serverlar ishlab chiqilgan. Ingliz tilida u domain name system deyiladi. O'zbek tilida domain nomlar tizimi deyiladi. Menimcha sizga tushunarli bo'ldi. Biz bu kirish qismidagi video mashg'ulotda tarmoq parametrlarini o'rgandik. Keyingi mashg'ulotlarda bir nechta turdagi server stoykalarini va ular server stoykasida qanday tashkil etilganini, so'ngra kabellar mana shu radiomga qanday ulanishi, radiomlar lokal tarmoqda qanday testlanishi va nihoyat serverning ayrim xizmat turlari bilan tanishamiz. Buning uchun IP adres yaxshi o'zlashtirilishi uchun ularning avtomatik statistik bo'lishini ko'rib chiqamiz. Shunday qilib, lokal tarmoq to'g'risidagi asosiy tushunchalar sizda shakllanib boradi. Shu bilan bugungi mashg'ulotimizni tamomlaymiz. Keyingi mashg'ulotlarda ko'rishguncha, xayr.